O'zbekistondan chiqqan birinchi fazogir Vladimir Janibekov kosmonavtika sohasi rivoji, kosmik bilimlarni va dasturlarni keng tadqiq etish borasida sermahsul faoliyat olib borgan Janibekov o'zbek xalqining shuhratini xalqaro miqyosda yuksaltirishga munosib hissa qo'shdi. Mamlakatimiz olimlari bilan ilmiy va amaliy aloqalarni yanada mustahkamlashda ham uning uchuvchi fazogir sifatidagi xizmatlari beqiyos. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga ko'ra Vladimir Janibekov ana shu xizmatlari hamda 80 yillik yubiley munosabati bilan Do'stlik ordeni bilan mukofotlandi. Эксперименты, которые мы проводили, очень интересны, на наш взгляд, очень важны в будущем не только нашей космонавтики, но и в истории космонавтики вообще. Navbatdagi muvaffaqiyatli missiya haqida xabar berayotgan bu taniqli kosmonavt o'zimizning Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Iskandar qishlog'idan chiqqan Vladimir Janibekov. Keksa avlod vakillari uning jasoratini faxr bilan eslaydilar. 1978-yilda kema komandiri sifatida samoga ko'tarilib, Salyut orbital stansiyasidagi ekspeditsiya ishlarini davom ettirgan vatandoshimiz o'zbekistonlik birinchi fazogir sifatida butun kosmonavtika tarixidan joy olgan. 1978-85 yillar oralig'ida u 5 marta kosmik stansiyaga parvozni amalga oshirib, u yerda umumiy hisobda 145 sutka 15 soat va 58 daqiqa davomida tadqiqotlarni olib borgan. 2 marta ochiq koinotda muhim vazifalarni bajargan. Ayniqsa faoliyatidagi so'nggi parvozda hamyurtimiz va jamoadoshi zimmasiga elektr ta'minotidan uzilgan stansiyani sozlash mas'uliyati yuklatilgan. O'z kemasini butunlay boshqaruvni yo'qotgan stansiya bilan muvaffaqiyatli birlashtirib, keyinchalik 122 sutka shundan 5 soatini ochiq koinotda o'tkazgan Janibekov yerga yorug' yuz bilan qaytadi. Uning xizmatlari munosib taqdirlanib, bir qator nufuzli mukofotlar, xususan 2 bor oltin yulduz ordeniga sazovor bo'ladi. Iste'foga chiqib ham sohaga oid xalqaro ilmiy markazda rahbarlik lavozimida ishlagan aviatsiya general-mayori so'nggi yillarda ona vataniga bir necha bor tashrif buyurdi. O'zbekistonning turli hududlarida bo'ldi. Do'stu birodarlari, soha vakillari unga havas qilgan yoshlar bilan diydorlashdi. Jonajon yurtidagi hozirgi yutuqlar, yangilanishlardan o'zi quvondi. Bugun uning xursandchiligi ikki hissa ortgan desak xato bo'lmaydi. 13 may kuni o'zining 80 yoshini qarshilagan Vladimir Janibekovning Moskva viloyati Lesnaya ko'chasidagi xonadoniga vatandan bir guruh mehmonlar to'yga to'yona bilan tashrif buyurdilar. Afsonaviy uchuvchi fazogirimizga prezidentimiz tabriga o'qib eshittirildi. Va davlatimiz rahbarining tegishli farmoniga ko'ra Vladimir Janibekov davlatimizning yuksak mukofoti Do'stlik ordeni bilan taqdirlandi. Bunday e'tibor va g'amxo'rlik ona yurtidan kelgan ajoyib tuhfadan yana samolga chiqqandek hayajonni tuygan hamyurtimiz buning uchun davlatimiz rahbariga o'z minnatdorligini izhor qildi. Ayniqsa prezidentimiz tashabbusi bilan bugun kosmonavtika sohasi qayta tiklanib, sayyoh harakatlari boshlab yuborilganidan mamnunligini, uning rivoji uchun o'z hissasini qo'shishga tayyor ekanini bildirdi. Дорогой Шавкат Мирманович, спасибо вам за такое внимание. Hurmatli Shavkat Miromonovich, menga bo'lgan e'tibor uchun tashakkur deyman. Mukofot va tabriklardan to'g'risi juda ta'sirlandim va buni qadrlayman. Endi bu menga yangi mas'uliyat yuklaydi. E'tibor, ishonch uchun vatanimga men ham munosib javob qaytarishim kerak. Bolaligidan harbiy bo'lishni orzu qilgan Vladimir Janibekov bugun iste'fodagi general-mayor, nabiralari uchun mehribon bobo, shogirdlariga ajoyib ustoz. Hozir tobora taraqqiy etib borayotgan fazoviy tadqiqotlarga qiziqqan yosh olimlarimiz uchun uning hayoti katta tajriba maktabi, faoliyati esa e'tirofga munosib. Darvoqa hamyurtimizning kvant fizikasidagi xizmatlari uchun elementar zarraga uning nomi berilgan. Samoda Janibekov deb ataladigan kichik sayyora ham mavjud. Bizning ana shunday jahonga ma'lumu mashhur, hatto koinotdagi yulduzlarga ham yaxshi tanish bo'lgan vatandoshimizning borligi O'zbekiston zaminining dunyo ilm-fani rivojidagi ulkan hissasiga yana bir yorqin Я очень тронут тем вниманием, которое мне оказано по поводу моей юбилейной даты. Bugungi yubileyim munosabati bilan ko'rsatilgan e'tibordan juda xursandman. Men o'zimning eng samimiy salomlarimni O'zbekistonga, men tug'ilib voyaga yetgan vatanimga, do'stu birodarlarimga, menga bilim, hayotiy tajribalarni bergan vatanimga yo'llamoqchiman. Oliy janoblik, atrofdagilarga mehr-oqibatli bo'lish bu o'zbek xalqiga xos qadriyat.
Bu tarixiy meros, bilimlar, urf-odatlarni asrab avaylash kerak. Zero, qadrlash kerak. Inson uchun aynan o'zi tug'ilib o'sgan, ota-bobolari, yaqinlari yashayotgan diyordek qadrdon joy bo'lmasa kerak. Bu har birimiz uchun ana shunday aziz zamin. Men O'zbekistonimga tinchlik, osoyishtalik, farovonlik, omad tilayman. Davlatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan e'tibor uchun yana bir bor minnatdorman. Bugun O'zbekistonda soha rivojiga davlatimiz tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Ayni maqsadda Kosmik tadqiqotlar va texnologiyalar agentligi tashkil etildi. Yaqinda dunyo mutaxassislarini o'zida jamlagan konferensiya doirasida nufuzli kompaniyalar bilan hamkorlik aloqalari o'rnatildi. Bir so'z bilan, bugun tirik afsonaga aylangan Vladimir Jonibekovning yangi izdoshlarini, O'zbekistonning yangi avlod fazogirlarini tayyorlash uchun bugun dadil qadam qo'yilmoqda.